Lekin o'sha qiz topolmadim hali. Buni. Orqadan boyatdan beri bizani Porsche'miz bilan bir xil rangdagi Porsche'da ekan yurib yurganlar. Eng qizig'i, ichida qiz bola ekan. O, ana nega tashyapti. Qiz to'xta, to'xtadi. Ey, to'xtang deyapti. Alaykum, qalaysiz, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Bizaniki bilan bir xil ichki olamiz. Assalomu alaykum. Xonim, yaxshimisiz? Charchamaysiz, salomatmisiz? Rahmat, qanaqa qilib yuribsiz siz? Nima qilyapman? Mashinani oshib qiynab tashlabsiz-ku. Ya, endi qiynash uchun Man, olganman. bilasizmi, yo'lda turibmiz, sizni ko'rib havas qilib olganman-da. Bitta qizil bo'lib turganingizga qizil rangdan заказ qilganman. Ya, mana- Kutaman bu. Bir xil ekan, u mashina. Endi men buni qiynashga olganman, deb polni qiynab yurishga olganman. U boshqa variant yo'q bu yerda. Yaxshi ekan. Nimaga, voy? Bosh obro'sini to'kasiz. Yo'q, endi оборот ko'tarildi. Obro'si olganimdan keyin, mana siz ham aytyapsiz, keyin oldim deb havas qilib. Lekin вообще achyapman bu mashinangizga. Ya, achimmi? Odam yetolmaydi, bilasizmi? Orzu qiladi bu mashinaga. Nimasi endi? Orzuga yugurish kerak emas, orzuni kutib olish kerak deb o'ylayman-da, men bor. Yo'q, mashina sizga bitta подарочка m bor. Mangami? Qanaqa подарка? Kelib ko'rsa.